Ana Nexia 2 bor ekan, sotiladigan 45 million aytilyapti. Yili 2008-yil. Mana ko'rinishi. Mana yaxshilik ko'ra olinglar. Orqa eshigida va oldi kapotida kraskasi bor ekan. 36,5 qilingan. Faqat naqd sotiladi. Mana gidravlikasi bor. Kondisioner yo'q, metan o'rnatilgan ekan. 1.6 motor. Mana kapotlari. Aylantirib ko'ramiz. Mana orqa eshigida kraska bor, endi bilinib turibdiki, mana kapotda juda bor ekan. Balonlar Hankook balon qo'yilgan, yangi qo'yilgan ekan balonlar. Ko'rinishi yangi turibdi. Aylantirib ko'rsatsam sizlarga, mana salonni ham ko'ramiz. Pardasi bor, salon super. Chiqol taqilgan, lasetti bar o'rnatilgan ekan. Bu tarafdan ko'ramiz. Mana lasetti bar bor. Audio sistema qo'yilgan. Boshqachasidan. Probegi 328 000 km yurgan. Metan nechtalik? 100 talik temir metani bor. Faqat naqd sotiladi. Qayerdiki? Oltinsoyda. Oltinsoyda mashinasi. Telefon nomerini aytasiz. 91lik 512 1512. Faqat orqa eshik bilan oldi kapotda bor-a. Qolgan joyiga toza. Rahmat. Mana Nexia 1 bor ekan. Toza kraskasi, toza. Bir tomchi ham kraskasi yo'q. Yili 2005-yil. Sonus motor, trambler, kondisioner, gidravlikalari bor, metan o'rnatilgan. Mashinaga javob deyilyapti. 55 aytilyapti, 55 million. Xo'p, 48,5 milliongacha savdo bo'pti naqdga. Berilmagan. Mashin kraskasi tozaligi uchun ham shuncha narxi ko'tarilgan. Charmqo balon qo'yilgan, yangi balon, 4 ta. Aylanib ko'ramiz. Nexia 1 Sonus. Endi salonlarda ham ko'rsak, saloni super, chiqol taqilgan, rezinlari joyida. Keyin mana Lasetti bar o'rnatilgan ekan mashinaga. Probegi 455 000. 455 000 km yurgan. Mana saloni polni radnoy, mana audio sistema yangi qo'yilgan. Qolgani o'ziniki radnoy, pulti bor ekan, pulti oddiyroq. Aka, anovi faqat naqd sotiladimi, variant qilsa bo'ladimi? Faqat naqdga. Qayerdiki? Sho'rchi. Sho'rchining mashinasi. Lasetti deb urul ekan buni. 48,5 gacha qilingan, bermagansiz. 50 million yechizam bo'lgan, uni akam bilan, akam. 48,5 dedilar-da. 55 aytilyapti, ya'ni kelishtirib beradi, lekin savdolashsa. Ha, bo'ldi. Telefon nomerini aytasiz. 99lik 016 11 01. Telefon qilib gaplashasizlar. Mana Nexia 1 bor ekan, taksiga tayyorlangan. Yili 97-yil, lekin lanjeronlari yaxshi turibdi, zo'r turibdi. Sonus motor, gidravlikasi bor. Tayyor taglari ham zo'r turibdi ekan. Xo'p, mana suyaklari butun. Mandaqlari ham yaxshi turibdi. Ko'rishlar mumkin. 37 million aytilyapti. Sariqqa bo'yalgan, tayyor qilib. Gidravlikasi bor, kondisioneri yo'q, metan o'rnatilgan. Xo'p, eksport variant ekan bu. Balonlarni ko'ramiz. Balon 4 ta balon yangi qo'yilgan. Aylantirib ko'rsak. Nexia 1 37 million so'm aytilyapti. Salonni ko'rsak, salon super ekan. Chiqol o'ziniki.
audio sistemi başka koyulgan. Hop, tablo Nexia 2 koyulgan. 261 bin kilometre probek köstete yaptı. Rol özünü kiratnoy. Bugünce oyları polnur adnoy eken. Metan ne istedik? Metan. İstedik. İstedik metanı bor. Özünü sveti bana bunaka. Kırtıktı bana. Sabıka bu elgen. Suyagi bütün olsun da. Suyagi bütün. Suyagi bütün. Yorgen de öyle. Haa. Böyle. Tagilariyem zor turptı. Bunu savdu böldü mü? 33 lira. 33'e vermedi. Fakat nasıl otası? Fakat nakke satıladı, 37 aytil yaptı. Telefon numarı da etin. 90'lik. 520. 20-36. Hayırdır ki? Sarası. Sarası 12. X'e 2 borakken, yılı 2013 yıl. 53 milyon aytil yaptı. X'e 2. 1.6 motor. Kansaner hidravlikaları var. Metan örnatılgen eken. Bana bayağıları ya. Yastırttı. Top suyagi bütün bana bu oldulari ham zo'r turibdi ekan. Faqat kapot almashgan va orqa tarafta kraskasi bor. Balonni ko'ramiz. Balon yangi qo'yilgan ekan, 4 ta balon. Aylantirib ko'ramiz. Hamma joy yaxmalak bo'yotibdi. Muz -6 gradus hozir. Harorat denoda shunaqa. -6. Salon. Salon super. Çol takılgan. Rezinler joyda. Olduğunu görsek. Lasetti bar o'rnatilgan ekan. Qolgan joylari radnoy turibdi. 311 bin kilometre yurgan probegi. Metan nechtadi? Metan nechtadi? İstalik metan o'rnatilgan. Mana shunaqa ko'rinishda mashina mana. Faqat mana shu kapot almashgan ekan. Lekin mana bu mana bu yog'i butun. Kapot almashgan bilan bu yog'i butun turibdi. Telefon nomeri aytib ber. Telefon nomeri 93lik. 223. 93 93. Faqat naqdmi variantisi bo'ladi. Variant ham bo'ladi. Savdo bo'ldimi? Odası 44 ke verilmegen. Den oldu maşinası. Yani Nexia bir var eken. Yılı 2006 yıl 47 milyon aytil yaptı. İki de orka eşiği de kreskası var. O gün joyları toza. Bars balon koyulgen. Yani yangi. Hop. Sonus motor. Gidravlikası var. Kansanı ürünatılmegen. Gaz var mı? Metan ürünatılgen eken. Yani suyagi. Kapot içi görünüşleri. Öbür aylanağımız. Görsek. Orka kapot görelikçe. Bana metan, temir metanika. Bana tagları. Zapas kasiyem joyda. Rahman eke. Nahasiga salonni ko'ramiz. Salon prostoy, chiqol taqilgan. Bu tarafdan aylanamiz. Salon mana prostoy, chiqol taqilgan ekan. Probeg 187 000 km probeg yozilgan. Tarif shunaqadir. Ana shunday mashina. Ko'rayverasizlar. Hop, binodagi mashina. Telefon nomerini aytib. 90 521 70 70. Buni variant qilsa bo'ladi? Faqat naqdda. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'lgan yo'q hali. Nexia 2 bor ekan. Kraskasi toza. 58 million aytilyapti, savdosi bor. Hop, yili 2014 yil, Sonus. Gibrit motor. Export variant eken. Gidravlikası bor. Kansaner yok. Hop, metan örnatilgen. Maşinege. Kraske toza maşinane.
Balonlar yangi qo'yilgan 4 ta balon. Yaxmalak bo'yotibdi lekin minus 6 gradusga yaxshi muzlagan. Mana balonlarni qarang. Muzda. Saloni super ekan, yangi toza turibdi. Salon chiqol taqilgan, rezinalari joyida. Oldi taraflari ham mana ko'rinishi. Polni radnoy mashina metani bor. Hop, 150 000 kilometr yurgan probega shunga qilingan Denovda mashinasi 58 aytilyapti, kelishtirib beradi faqat naqdga. Telefon nomerda aytasiz. 99'lik 570 77 17. Nexia 2 sotiladi. Hop, variant ham gaplasa bo'ladi. Yili 2015-yil, 65 million aytilyapti. Hop, motori Sonus gibrid. Kondisioner o'rnatilgan, gidravlika yo'q. Metani bor. Eksport variant ekan mashina. Kraskasi toza, chiqanaqa kraska yo'q. Balonlari yangi balon qo'yilgan. Aylanib ko'ramiz. Mana orqadan ko'rinishi. Kraskasi toza. Yashatamiz. Saloni prostoy. Probegi necha edi? 78 000 km yurgan. Polni radnoy, ishonsam bo'lmagan. Radnoy mashina. Qayerdiki? Denovdiki. Denovda mashinasi. Faqat naqd sotdi. Yo, variant qilsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. Telefon nomerini ayting. 94'lik. 94'lik. 200. 33-11. 33-11. Mana shunaqa mashina. 65 aytilyapti. Kelishtirib beradi. Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Denovdiki. Yaxshi ko'rasizlar. Mana Nexia 2 bor ekan, 6000 km yurgan yangi mashina. Yili 2014-yil, 75 million aytilyapti. Sonus gibrid motor. Xo'p, Sonus qachon? Kondisioner gidravlikasi bor. Benzinda turibdi mashina, hali metan ham o'rnatilmagan. Kraskaga javob, bir tomchi kraskasi yo'q. 6000 km yurgan probegi. Barum degan balon qo'yilgan. Yangi balon 4tasi, 4ta balon. Xo'p, mana orqadan ko'rinishi. Shunday saqlangan mashina 6000 km yurilgan bo'ldi. Salonni ko'ramiz. Saloni super. Polni radnoy ekan, hech narsa yangilik qilinmagan. Mana 6000 km yurgan, buni ko'rishingiz mumkin. 6107 km. Yangi mashina 75 aytilyapti. Savdo ham bo'ldimi? Faqat naqd sotasizmi? Nech pul bo'ladi? Denovda kim? Telefon nomeringiz aytasiz. Nomeringiz. Telefon nomerim. 91'lik 229 49 22. Şu nömerge telefon qilib bog'lanasizlar. Nexia 2 bor ekan, 60 million so'm, yili 2008-yil. Sonus Trambler. Xo'p, kondisioner gidravlikalari yo'q, metan o'rnatilgan. Kraska 2 ta petnosi bor ekan. Qarashni katta kraskasi yo'q. Ikkita joyida kichkina petnosi bor. Bir qarishlik. Hop, balonlari yangi turibdi. Mana shu yerda kraskasi bor. Bir aylanib ko'ramiz. Altair balon qo'yilgan. Salon. Balon, mashinaning saloni prostoy ekan.
Mana radnoy chixollari ham o'ziniki. Rezinlari bor. Audio sistema ham polni radnoy. 151 ming kilometr yurgan probeg. 151 ming probeg 60 aytilyapti. Metan nechtalik? 80 talik metan o'rnatilgan. Faqat narx sotilar ekan. Qayerdiki? Denovdiki ekan. 97 lik 532 68 neçe? 65. Nexi 2 bor ekan, yili 2014-yil, 62 million aytilyapti. 1.6 motor, donus gidravlikasi bor. Xo'p, metan o'rnatilgan, kondisioner yo'q. Analarni ko'ringlar, bemalol. Toza bütün turibdi. Balonni ko'ramiz. Balonlar yangi. 73 ming kilometr yurgan probegi. Mana orqa kapoti. Mana taglari, mana balon zapaskasi ham yangi turibdi ekan. Hop, endi salonni ko'ramiz. Salon, super salon. Polni radnoy. Hamma joyi yangilik qilinmagan. 73 ming kilometr yurgan mana ko'rishingiz mumkin. Buni ikkitami, bitta petnosi bor bo'ldi. Yo'q desa ham bo'ladi degan. Qirilgan joyiga petno kraska bo'yab qo'yilgan. Udar uchun bo'lmagan. Narx sotiladi 58.5 savdo bo'lgan. 62 aytilyapti. Yana nomerni aytib yuborasiz. O'sha nomer. Qaytarib yuboring alohida sifatda. 97 lik. 532 68 65. Nexia 2 bor ekan. Yili 2013-yil, 60 million aytilyapti. Soni xachir motor. Xo'p, kondisioner gidravlikasi bor. Xo'p, metan o'rnatilgan, eksport variant ekan mashina. Kraskasi yo'q. Kraskasi toza deyilyapti. Yana ham ko'rib olasizlar. Mana balonlari, kumpo balon qo'yilgan, yangi balon. Qarab ko'ramiz. Salonda ko'rsak, saloni super. Lasetti bar o'rnatilgan, chiqol o'ziniki. Audio sistema mana bunda qilingan, almashtirilgan. 76 ming kilometr probeg yozilgan va mejigar pulti bor ekan. 60 million aytilyapti. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi? Naqd. Denovdi kim bor? Telefon nomeri. Telefon nomeri nechida? 97 lik. 844. 4099. Nexia 2 bor yana bitta. Yili 2014-yil. Kraskasi toza. 62 million aytilyapti. Donus motor. Metan o'rnatilgan. 4-chi pokoleniya metan. Gidravlikasi bor. Kondisioner yo'q. Xo'p, mashina toza, butun mashina ekan. Xo'p, balonni ko'ramiz. Balonlar holati yaxshi turibdi. Altair balon qo'yilgan. Agar sizda shu yo'l temir metan o'rnatilgan ekan. Xo'p, chiqol taqilgan, saloni super. Yana nimalari bor ekan? Kraskasi toza, shuning uchun polni aylantirayotmadim. Lasetti bar o'rnatilgan, mali burchak qo'yilgan, tablo mana bunaqa tablo qilingan. Probegini ko'ramiz. 150 ming kilometr yurgan probegi, 62 million aytilyapti. Faqat naqdga
Bu ekspert variant emas. Lekin mana ko'rishingiz mumkin. Telefon nomeri aytasiz. 711 nechalik? 99. 99lik 711 43 44. Faqat naqd sotiladi. Mana nimada? Bu ya bu. Ha, motordan emas, boshqa narsa ekan. Ko'raverasizlar. Nexa 1 bor ekan, qaymoq svet, yili 2004 yil, Sonus motor, gidravlikasi bor, kondisioner yo'q, metan o'rnatilgan mashinaga. Mana bu yoqlarini ham ko'ringlar. Narxini 48 aytilyapti. 40 million so'ralgan, berilmagan. Narxga sotiladi. Kraskalari, kichkina petnolari bor ekan. Altair balon qo'yilgan, yangi balon. Lekin chetki turibdi. Fonli shumga qilganmisiz? Shumga qilingan, beton qilingan va 100 talik metan, temir metan ekan. Taglarini ham ko'ramiz. Bu yerga ham krasi qilingan. Zapaskasi ham joyida turibdi. Hamma joyi shunga qilingan. Mana saloni super, mana bag'lari koja qilingan. Lasetti sidena qo'yilgan. Lasetti bar o'rnatilgan. Xo'p, Lasetti rul qo'yilgan. Audio sistema ham yaxshi qo'yilgan ekan. 769 000 km probeg yozilgan. Xo'sh. Salon chiroyli qilingan. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana degan qilib. Zo'r bo'lgan ekan, mana shunga to'lni shunga bo'lgan mashina. Zo'r 48 aytilyapti. Puliga zo'r arziydi. Qayerdagi aka? Azarov deyman. Denovdiki? Ha, faqat naqd sotasiz. Telefon nomeringiz ayting. 99 446 99 446 10 11 10 11